Nega qarab turibsan? Yo'qol. Qimirlama. Nima kerak? Shunda Batirxon Maqsudov sizni zo'rlab hojatxonaga olib kirdi, to'g'rimi? Ha. Братан, yolg'on gapiryapti-ku. Ko'rib turibsiz-ku o'zingiz. Jim o'tir dedim senga. Keyin u zo'rlamoqchi bo'lganida ana u kishi sizga yordam berdi, to'g'rimi? Qayoqqa borasan? Tashlab qo'yaman. Kerak emas. Yana kimdir tegishsa-chi? Tegishsa o'zim biror nima qilaman. Hech bo'lmasa manzilingni ayt. Jahling bosilganda ko'rishib qolarmiz balki. Ko'rishmay qo'ya qolaylik. Olmaota katta shahar. Oxirgi ko'rishganimiz shu bo'la qolsin. Kim bor? Hozir. Города, я бы за ними, но мне тут не Olmaota unchalik katta emas ekan-ku, a? Yo meni poylab yuribsanmi? Ish yuzasidan keldim. Boshlig'ingni chaqir. Boshlig'immi? Hozir. Aka. Gapiraver, boshliq qarshingda turibdi. Nima bo'ldi? Bunisi halol.